kunda qurg'oqchilikka chidamli navlarni yaratish eng dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Ushbu muammolardan kelib chiqib, Janubiy dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutida ham bir qancha tadqiqotlar olib borilmoqda. Jumladan, fitotron va o'simliklar fiziologiya laboratoriyasida hozirgi kunda qurg'oqchilikka chidamli navlarni yaratish bo'yicha fiziologik ko'rsatkichlarni o'rganib tahlil qilish orqali navlar yaratilmoqda. Suv tanqisligi, oqsil kalkulyatsiya temperaturasi hamda bargning issiqlikka chidamliligini o'rganib tahlil qilib qurg'oqchilikka chidamli navlarni yaratgan bo'lsak, hozirgi kunda ildiz rivojlanishiga ham katta e'tibor berib navlarni yaratmoqdamiz. Biz hozirgi kunda yangi metodika asosida ushbu turbalarda bug'doy va nav namunalarini parvarishlab, natijada mana ko'rib turganlaringizdek ildiz rivojlanishini o'rgandik.